20 minut tashqarida vaziyatlar 20 minut chiqaradi bo'ldi. Olib kiradi. 3 oydan beri 20 ta O'zbekiston fuqarosi yotibmiz. Mana yer biz sharoitlar. Abu bergan ovqatlari bolalar to'yib ovqat ham yolmayapti. Ovqatida na tam bor, bolalar mazasi yo'q bir ikkitasini. Mana aka tashqarida bu 20 minut tashqaridagi vaziyatlar 20 minut chiqaradi bo'ldi. Olib kiradi. Ha bir muomilasi bor bu yerdagilarda. Biror narsa so'rasangiz, derskga javob qilib, hech gap ham bermaydi. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Salvat Nasim Qolov kanalimga xush kelibsizlar. Aka-ukalar hammalaringdan iltimos bu videomizni tarqatib berishlaringizni so'rab qolamiz. Hozirda Rossiyada juda ko'p aka-ukalarimiz o'sha vaqtinchalik saqlanadigan vremeniy zadirjaniya degan joylarga tushib qolishgan. Bu insonlarga yordam kerak, advokatlar, yuristlar kerak. Xudo xolasa mana shu videolarimiz ham prezidentimizgacha yetib borsa inshaalloh mana shu Rossiyadagi qamalib qolgan aka-ukalarimizni ham chiqarib olishdi yoki O'zbekistonga keltirishdi bir qonun qoidalarini yoki bir qarorlarni chiqaroladilar. Agon do'stlar, videoni tarqataylik, videoni marhamat tomosha qilinglar. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevich Mirziyoyev. Bizlar Rossiya Federatsiyasining Tatariston Respublikasi Nabirjni Chelni shahrida migrantlarni vaqtinchalik saqlash joyida 3 oydan beri 20 ta O'zbekiston fuqarosi yotibmiz. Bu yerga faqat bezdokument tushganlarni olib kelib 15 kun, 20 kun muddat davomida qo'yib yuborar ekan. Bizlar ham bezdokument tushgan edik. Bezdokument tushishimizga sabab bizlarga ish bergan zavodimiz rahbari sizlarni dokumentlaringizga o'zim javob beraman, o'zim javobgarman degan edi. Lekin mana qariyb 3 oydan beri u odam gapiga javob bera olmayapti. Bu yerdagi kattalardan bizlarni qachon qo'yib yuborasizlar deb so'rasak, sizlar 2 yil o'tirasizlar deyishyapti. Iltimos, hurmatli prezident, bizlarga yordam bering. Bu yerda 20 ta bolalar och, nahor, kasalmand bo'lib yotibdi. Bu yerni bergan ovqatlariga qorin to'ymaydi. Bolalarni kasalxonani ko'rib doktor ber, doktor chaqirib ber desek, doktor chaqirib bermayapti. Iltimos, hurmatli prezident, nima uchun biz, uning uchun biz javobgar bo'lishimiz kerak. U biz uchun javob bermayapti-ku. Iltimos, prezidentimiz, bizlarga yordam bering.